Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugungi mavzumiz transformatorlar tuzilishi, ishlash prinsipi va vazifasi haqida bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Qani ketdik. Transformator bir turdagi kuchlanishdan boshqa turdagi kuchlanish olish imkonini beradi. Shu taqlid u uzoq masofalarga elektr energiya uzatish samaradorligini oshirish uchun xizmat qiladi. Ushbu videoda biz 3 fazali sodda transformatorni ko'rib o'tamiz. Transformator ishlash prinsipi elektromagnit induksiya qonuniga asoslangan. Ushbu prinsipga asosan kontur bilan bog'langan o'zgaruvchan magnit maydon elektr yurituvchi kuchni yuzaga keltiradi. Shunday o'zgaruvchan magnit maydon cho'lg'ami yordamida osongina elektr yurituvchi kuch olish mumkin. O'tkazgich orqali tok o'tganda uning atrofida magnit maydon hosil bo'ladi. Cho'lg'amda esa magnit maydon tasvirda ko'rsatilgandek ko'rinishda bo'ladi. O'zgaruvchan tokni tebranma tabiatidek magnit maydon ham tebranib turadi. Ushbu magnit oqimi ikkilamchi cho'lg'am bilan ferromatik materiallardan tayyorlangan magnit o'tkazgich yordamida samarador bog'lanishi mumkin. Mana shunday o'zgaruvchan magnit maydon elektromagnit induksiya tufayli ikkilamchi cho'lg'amda elektr yurituvchi kuchni yuzaga keltiradi. Ikkilamchi cho'lg'amdagi barcha elektr yurituvchi kuchlarning yig'indisini shu cho'lg'amda alohida ketma-ket joylashgan o'ramlardagi elektr yurituvchi kuchlarning yig'indisiga teng bo'ladi. Modomiki har ikkala cho'lg'amning o'tadigan magnit oqimi bir xil bo'lar ekan, ikkala cho'lg'amda joylashgan o'ramlarda hosil bo'ladigan elektr yurituvchi kuch ham bir xil bo'ladi. Birlamchi cho'lg'amdagi elektr yurituvchi kuch chiqish kuchlanishiga formulada ko'rsatilgandek bo'ladi. Natijada esa ikkilamchi cho'lg'amda hosil bo'lgan elektr yurituvchi kuch ushbu ko'rinishdagi formuladan foydalaniladi. Bu esa ikkilamchi cho'lg'am o'ramlari soni birlamchisiga nisbatan kam bo'lishi kuchlanishni pasayishini anglatadi va aksincha bo'lsa kuchlanish ortadi. 3 fazali transformatorlar sifatida 3 ta bir xil fazali transformatorlardan foydalanish mumkin. Ushbu ko'rinishda bir fazali transformatorlarimizni birlamchi va ikkilamchi cho'lg'amlari konsentrib joylashgan 3 fazali transformatorlarda xuddi shunday juftlik cho'lg'amlardan yana 2 ta bo'ladi. Yuqori quvvatli transformatorlarda odatda diskoviy cho'lg'am qo'llaniladi. Shunday maxsus alohida diskoviy cho'lg'amlar ichki va tashqi ulanishlar bilan ketma-ket joylashtiriladi. Past kuchlanish cho'lg'ami sxemaga ko'ra uchburchak ko'rinishda ulangan o'z o'rnida, yuqori kuchlanish cho'lg'ami esa sxemaga ko'ra yulduzcha ko'rinishda ulangan. Shunday qilib, yuqori kuchlanish cho'lg'ami tomonida liniya kuchlanishi qo'shimcha asosida 3 marotaba ko'paytiriladi. Shunday qilib, transformatorlar haqidagi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.